Ko'pgina jinoyatlar jamoat tartibining qo'pol ravishda buzilishi oqibatida, yo'l transport hodisalari esa mastlik oqibatida yuzaga keladi. Ana shunday voqea poytaxtimizning Sergeli tumanida kuzatildi. Spirtli ichimlik iste'mol qilgan fuqaro avtotransport vositasini o'g'irladi. Fuqarolardan biri Sergeli tumani ichki ishlar bo'limining navbatchilik qismiga murojaat qilib, Epica rusumidagi avtomobili o'g'irlab ketilganligi haqida xabar beradi. Shundan so'ng yo'qolgan avtomobilni topish uchun shahar bo'ylab zudlik bilan qidiruv e'lon qilindi. Tezkor xodimlar tomonidan olib borilgan maxsus tadbirlar natijasida avtomobil topildi va uni olib qochib ketgan shaxs ushlandi. Azgina spirtli iste'mol qildim ichimlik. Keyin yo'ldan chiqdim, moykaga kirdim, yonida moyka. Kirsam Epica rusumli mashinani bitta bola yuvayotgan ekan. Kimni mashinasi desam, shu Rustam aka degan ismli odam mashinasi. O'sha odam meni yubordilar dedim. Mashinani olib ketishim kerak ekan dedim. Keyin shu aytdim, mayli olib keting, men o'tirdim mashinaga. Kalit qatta desam, o'zida turibdi, zajgan edi. O'tirdim mashinaga. Keyin Rustam aka nomerini bering dedi. Nomeri berdim, bergan nomeri. Berdim. O'tirganligi zavat qildim. Eşini yaptım. Ki o bala soradı, pulunu siz veresin mi yok, Rüstem mi dedim. Ayettim, Rüstem veredir dedim. Oturup gittim, şu Dehkan Bazarı yolu bile. Yarmırkaya geçip bağırdım, şu Dımaşinanı, Baka boyuna salıp turtu vardım, namıge. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 267-moddasiga binoan avtomobil o'g'irlagan shaxs 15 yildan 20 yilgacha ozodlikdan mahrum etilishi mumkin. O'z navbatida yuz bergan voqeada avtomobil yuvish shoxobchasi ishchisining ham xatosi bor. U o'zganing mashinasini so'rab surishtirib o'tirmay, duch kelgan boshqa bir fuqaroga berib yuborgan. Bu ishi bilan u mas'uliyatsizlik va e'tiborsizlikka yo'l qo'ygan. Shundan kelib chiqib eslatib o'tmoqchimiz. Aziz yurtdoshlar, avtomobilingizni yuvish markazlari yoki ustaxonalarga topshirgan vaqtingizda ziyraklikni yo'qotmang. Iloji boricha mashina kalitini begona shaxslarga bermang.